Ukrainadagi urush fonida AQSh gazdan Rossiyani soqqa qilyapti. Global Times. Assalomu alaykum. Amerika Qo'shma Shtatlari suyultirilgan gaz bozorida AQSh kompaniyalari uchun yangi imkoniyatlar tufayli Yevropa energetika inqirozining asosiy foyda oluvchisi sifatida paydo bo'ldi. Bu fikrni Global Times nashri bildirgan. Rossiyadan gaz yetkazib berishning qisqarishi tufayli Yevropa ittifoqi AQShdan suyultirilgan gaz importini har qanday holatda ham oshirishga majbur bo'ldi. Bu esa amerikalik yetkazib beruvchilarga misli ko'rilmagan foyda keltirdi, deydi Siamen universiteti qoshidagi Xitoy energetika iqtisodiyoti tadqiqot markazi direktori Lin Bosyan. 2021 yılda AQSh Yevropa İttifoqiga 34 milyard kub metr, 2022 yılının birinci yarımında ise 39 milyard kub metr gaz yetkazib berdi deb yozadi gazeta Refinitiv tahlili kompaniyasi va Reuters agentligi ma'lumotlariga tayanib. Uning ta'kidlashicha, AQShdan suyultirilgan gazning qimmat importiga qaramay, Yevropa ittifoqi uchun energiya talabi odatda keskin oshib borayotgan qish mavsumida inflyatsiya, elektr taqchilligi va ishlab chiqarishdagi uzilishlarning oldini olish qiyinligicha qoladi.